Assalomu alaykum, hamma-hammaga xayrli kech do'stlar, o'stivena qadrli tomoshabinlari. Mana shu olovot Andijon viloyati Shahrixon tumanidan sotuvga qo'yilgan. Hozirgina bizga Telegram orqali videosini yuborishdi. Bir qator ma'lumotlarni aytib o'tishga harakat qilamiz. Yoshini 8 yoshar deyish do'stlar, balandligi 65 plus. Ulog'i bor, xudo xolasa uloq chop yurgan, uloq ishonchli, kafolatli deyishdi. Yeb ichishiga, sog'lomligiga, yuvoshligiga akalarimiz kafolatdi. Qolgan ma'lumotlar shu ekrandagi nomerlar orqali bemalol olishingiz mumkin. Narxini 3000 dollar kam bor deyishdi do'stlar. Albatta 3000 dollar kam bo'ladi. UzTV kanalidan chiqqan akalarimga yaxshigina tushib beramiz deb va'da qilishgan. Aloqaga chiqamiz. Barchaga omad do'stlar. O'z aylanib yuradi. Yaxshi.